Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'shiqbozlar, qo'chqor ishqibozlar. Hozirda biz Namangan viloyati Qoraqo'rg'on tumani Shovondamiz. Bugun Ma'murjon akamda xonadonlarga yetib keldik. Bugungi video syomkamizda Tojikistondan keldingiz, ha? Tojikistondan. Mana shu boqiya tayyor qo'chqorlardan kelgan ekan, to'g'ri. Qoraqo'rg'ondan kelgan-da. Ha, Surxondaryo. Bu qo'ylarning narxi necha pul, dastagalar qanaqa, yebishar yaxshim, hamma ma'lumotini xudolasa. Ma'murjon akamda o'zlaridan berish kerak edi. Mana videolarni albatta oxirigacha ko'rib, har doimdek bittadan like bosib, kanalga obuna qo'shib unutmaymiz. Ya'ni o'ng tarafingizda obuna yoki podcast chiqadi. Shuni bir marta bosib, qo'ng'iroqcha chalib qo'ysangiz, shunda biz kanalga obuna bo'lasiz va biz kiritib olayotgan videolar sizlarga SMS'larda borib turadi. Hurmatli obunachilar, mayingizga kun xayrli bo'lsin deya. Bugun hafta kuniga payshanba bo'ldi-ya. Hafta kuniga payshanba. 11 may 2023 yil. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, kanalda biz boshladik. Ma'murjon akormi? Qo'yib olib keldingizmi? Rahmat. Nech partiya hozir? 2 partiya. 2 partiya. Birinchi partiya kattalardanmi? Yo, birinchi partiya bu kichiroq varianti. Kichiroq variantda-da? Kichiroq variantda. Soni nechta buni? Bular soni 13ta. 13 bosh. Bular 1 yoshga chiqqan-a? Bular 11-12 oylikdan bular. 11-12 oylikdanmi? 12 oylikcha o'tganlar u tishlishga kelib qoldi. Qurollari butunligini-a? Hamma yo'q butun. Rasa qurbonlikka boqadi-a? Arasa qurbonlikka boqadiganlarda jonivorlar ko'ringlar. Ular 90-95% butun. Bularlar 90-95% butun. Bo'ylari nechta bo'ladi? Bo'ylari bularniki 70 atrofidan chiqib qolsa kerak. 70 atrofida? Trigvesigachi. Trigvesiga endi qo'yib suyuqda 40 kilodan aylanib qolsa kerak. Qo'yib suyuqda 40 kilodan aylanib qoladi, yozolasiz. 40 kilo balati ham bor, 1-2 kilo yetmay qolgani ham bor. Qarashda suvga o'tadigan ham bor, 40 ag'vaqda, yozolasiz. Shunaqa. Bular necha kun bo'ldi kelganiga? Bular kelganiga 2 kun bo'ldi. 2 kun yemish xudolasi yuvatilmaydi. Bir hafta zo'r yebichlar. Bir hafta garantiya beramiz. Vitaminlar garantiya beraveramiz. Vitaminlar bo'lganmi? Vitaminlar bo'lmagan. Telefon qilsa vitamin qildiraman. Xudolasa kelish xolisa qildirib beriladi-ya. Narxi nechta bo'ladi bular bir joyga? Bir joyga oladigan. Yo'lda qilib aytaying. Yo'lida 1 950 mingdan beramiz. 1 950 ming so'mda? Vodiy bo'yicha dastlabkasi bor. Qo'zun narxida bo'lib ketdi. O'sha yillikni bitta yil yobunachamizga bir joyga bo'lsa 1 900 000 so'mdan. 1 900 000 so'mdan bitta joyga olishadigan bo'lsa berib yuboraman. Bir joy olaman deganlar 1 900 000 so'mdan bir yoshga chiqadi olasa qo'chqorlaman. Bu yilgi varaq o'zlar narxida bo'ldi. Dona olganga nechta ransiya qiladi bular? Dona olganga 50 000 100 000 ransiya qiladi. 50 000 100 000 ransiya qiladi donaga. 50 000 100 000 ransiya qiladi. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Dastlabki xudo xolasa vodiy bo'yicha bespulandni qilib beramiz. Bittaga bo'lsa ham, hammasi bo'lsa ham vodiy bo'yicha bespulandni. Yarimtaga ham qilib beraveramiz. Yarimtaga gap yo'q. Endi uzoq joylar bo'lsa kelishamiz. Uzoq joylar bo'lsa kelishamiz. Narxi 100 ming ranza qiladi o'zaro joylab bo'lsa, masalan. Yo, narx qo'ydi, narxida ranza qilmaydi, dastlabkasini o'rtada kelishamiz xolos. Dastlabkasi kelishlar bo'lsa, qo'ylar narxi bir xilda. Qo'ylar standart, bo'yi ham, vesi ham, hamma yo'q. Bo'yi ham, vesi ham yo'q, bir xilda keladi. Ikkinchi partiya qanaqalarda endi? Ikkinchi partiya bularda akalari. Bular keladi. Bular kelaga nima deysiz endi kelaga? Kelaga bilmaymiz endi, kelaga qo'y sotib turmadi hali to'g'risi. Oyoqlarini sotib oladi. Oyoqlarini sotib. Hurmatli obunachi, endi ikkinchi partiya navbatimda. O, bana hurmatli obunachi, endi ikkinchi partiya navbat, ikkinchi partiya o'sha juni olmay variantdan-a? O'zi to'laydiganlarda. O'zi to'laydi bular. Kelish xolasi oldirib beraveramiz juni-a? Qurban beraveramiz, ukolni ham qildirib beraveramiz. Qoldirib ham beraveramiz, ikkalar ham qildirib beraveramiz. Endi bular hammasi o'sha raketa dumba deganlaridan. Raketa dumba deganlarda, mana jonivorlar ko'ringlar. Dumbasi o'ziga anov yopishgan, osilgan dumba emas. Ha. Raketa dumba. Mana mana shularni ichida Sardorbek mana shu eng kichkinasi. Xo'p. Mana shu. Lekin dumbasini qarang. Nima, ko'rinish chiroyli. O'zi pashtilov bo'libdi-a o'sha? Bular tish buzgani bormi? Tish buzgani bor. Birinchi partiya ham bor edi, tish buzgani. Birinchi partiyasida ham tish buzganlari bor. Birinchi partiya tish buzgan bor edi, uni ko'rsatishdan chiqib qolib turmadi. Yo, buna shu shuning bir endi. Qo'ylar shuning bir tish buzganini. Tish buzgani hozir qaysi buzganini bilmayman, bitta tavakkal shu. Bitta tavakkal shu o'ring, olasiz-da. Tish buzgan bor ekanligini. Bor, ha. Shu demaydi-yami? Nasib baquvatda. Jonlar ko'ringlar. Xudolasa lekin yor berishlar edi mana. Shunaqalarmi? Shuni qo'lingizga kirgan, ana shuni shuni yana. Tishini bir ko'rib qo'yaveringlar. Bismillahirrohmanirrohim. Mana o'zi tish buzishga kelib qoldi. Mana tish buzishga kelib qoldi. Quloqlar bitta. Quloqlar 100% bitta. Bular bo'yi necha xil bo'yi? Ularning bo'yi 70, 75, 80 gacha chiqadi. 70, 75, 80 gacha chiqadi-a? Nima ko'rmaydi? Xo'p, trigvesigachi? Trigvesiga bular 50 kilo, 52 kilolari bor. 50 kilo, 50 plus ekan-da hammasi? 50 plus, lekin 50 dan hisoblayveramiz biz. 50 dan hisoblanaveradi, 50 dan hisoblanaveradi. Endi obunachilar 1-2 kilo qanaqasi bo'ladi? Ha, bo'ldi. Bular narxi necha pul bir joyga vitaminlari bilan? Hamma yog'ini bir joyga oladigan bo'lsa, rasod qilmaydigan qilib, tayyor qilib ayting. 2 200 ming so'mdan beramiz biz. 2 200 da? Qo'chqor ish qilibmi? Qo'chqor hamma. Iya, sog'liq narxida, yo'q? Sog'liq narxida. Xo'p, mana. Katta qo'chqorlar hammasi boqadi. Katta qo'chqorlar emas, xudolasa sog'liq narxi to'p ketibdi u yoq ham.
Optimiga bir joyga oladiganlar bo'lsa. Optimiga bir joy olaman degan 2 million 200 000 so'mdan. Kelishadigan joy bormi yo bo'lishimi? Kelishadigan ozgina joyi bor. Bloger Sardor bo'lganlar shep zilan xudolasa kelishadigan joyim bor. Xudolasa mana. Jonorlar ko'ringlar, akalar bor bosilar bo'ldi. Opa. Ovqat berish kerak xolos. Ovqat berish ovqat berilsa bo'ldi, ha? Charchoq chiqarmagan hali? Yo'q. Hali charchoqlar chiqarmagan. Hozircha shular, ha? Ha? Hozircha shular. Ha. Endi bir nomer aytaringchi. Sog'lig'idan bormi? Ha. Sog'lig' 3 ta kichkina. 3 ta sog'lig'idan hurmatli obunachi, uni ko'rsatib qo'yamiz-da, keyin tugatamiz. Xo'p, hurmatli obunachi, sog'liqqa qiziqqan akalarimiz bo'lsa, shu dona sog'lig'i bor ekan, yoshlari. To'laylik qabadi, ha? To'laylik 5 oylik. Narxi? Narxi 1 million 300 dan 1 joyga. 1 joyga. Dastagasi bilan. Dastagasi. Jonorlar, ko'ring, adolasa borib bog'lsa bo'ldi. Endi bir nomer aytaringchi? 93-li. 265 1597 ya? Yana bitta. Hop, ayting. 93-li. 496 4596 4598 hurmatli obunachi nomerlar xudolasa kelinglar qo'yib qo'yamiz 24 soat aloqa qilib ko'rasizlar.